Assalomu alaykum. Hududimizda hafta mobaynida yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan efirda hafta moma dasturi. Studiyada Munira Qurolbayeva. O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi xalqimizning siyosiy huquqiy tafakkurining yuksak namunasidir. U hech kimga qaram bo'lmasdan erkin va ozod, tinch va osoyishta farovon yashashning qonuniy kafolati bo'lib kelmoqda. Konstitutsiya huquqiy davlatning asosiy belgisi hisoblanadi. Unda jamiyatning ijtimoiy siyosiy xususiyatlari, taraqqiyotning bosh mezonlari, mamlakat ichki va tashqi siyosatining asosiy yo'nalishlari o'z ifodasini topadi. Ushbu asosiy qonun har bir mamlakatning taraqqiyot yo'lini belgilab beruvchi muhim hujjat sanaladi. Asosiy qomusimiz O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilingan kuni, ya'ni 8 dekabr sanasi mamlakatimizda har yili tantanali ravishda keng nishonlanadi. Kuni kecha To'rtko'l tumanida bo'lib o'tgan tadbir ham ana shular jumlasidandir. Tadbirda tuman hokimi Yangiboy Bobojonov so'zga chiqib, bosh qomusimizning huquqiy demokratik davlat va kuchli fuqarolik jamiyatini barpo etish, xalqimizning tinch, obod va farovon hayotini ta'minlash, O'zbekistonning xalqaro maydondagi obro'-e'tiborini yuksaltirish, milliy qonunchilik tizimini shakllantirish hamda mamlakatimiz hayotining barcha sohalarida islohotlarni muvaffaqiyatli amalga oshirishdagi o'rni va ahamiyati haqida to'xtalib o'tdi. Bayram tadbirida tuman huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari, tuman faollari so'zga chiqib, konstitutsiyamizning mazmun-mohiyati, asosiy qonunimizning jahon hamjamiyati tutgan o'rni, uni yoshlarga o'rgatishning ahamiyati haqida to'xtalib o'tdilar va barchani salom munosabati bilan qizg'in muborakbod qildilar. Tadbir davomida tumanning ijtimoiy siyosiy faoliyatini keng yorituvchi To'rtkulnoma gazetasining bosh muharriri, ustoz jurnalist O'g'iljon Nurullayevaning qutlug' 60 yoshni qarshilashi munosabati bilan To'rtkul tuman hokimligi, mahalla jamg'armasi xodimlari samimiy tilaklar bildirilib, sovg'alar topshirildi. Yosh kitobxon ko'rik-tanlovining respublika bosqichi g'olibasi Shahzoda Karimboy va ham sana munosabati bilan mutasaddilar tomonidan esdalik sovg'alari bilan rag'batlantirildi. Tadbir davomida tuman madaniyat bo'limi san'atkorlarining konsert dasturi namoyish qilindi. Saylov fuqarolarning jamiyat va davlat ishlarini boshqarishdagi ishtirokining asosiy shakli, ularning o'z siyosiy huquqlarining ro'yobga chiqarishi, xohish irodasini erkin ifodalashini ta'minlashga xizmat qiladigan muhim siyosiy tadbirdir. To'rtko'l tumanida ham ushbu jarayonga tayyorgarlik ishlari ko'rilmoqda. Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi To'rtko'l tuman kengashi tomonidan tuman tibbiyot kollejida partiyaning siyosiy kengashi ijroiya qo'mitasi raisi Aktam Hayitov, partiyaning Qoraqalpog'iston Respublikasi kengashi raisi, tuman hokimi, deputatlikka nomzodlar, elektorat vakillari va keng jamoatchilik ishtirokida saylov oldidan uchrashuv tashkil qilindi. Unda saylov qonunchiligi, saylov kodeksining mazmun-mohiyati, partiyaning yangilangan saylovoldi platformasining ahamiyatini tushuntirish, deputatlikka nomzodlarning saylovoldi platformasi bilan aholini tanishtirish, nomzodning saylovoldi dasturida keyingi 5 yilga ilgari surilgan ustuvor vazifalar bo'yicha aholi bilan suhbatlar olib borildi. Shuningdek, uchrashuvda partiyaning yetakchisi Aktam Hayitov so'zga chiqib, bu yilgi saylovlarning ahamiyati, saylovlarning yangi saylov kodeksi asosida o'tkazilishini qayd etdi. Qolaversa, 2-to'rtko'l saylov okrugidan Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga deputatlikka nomzodning saylovoldi dasturida ilgari surilgan vazifalar, tumanda istiqomat qilayotgan aholi uchun o'z platformasida qanday g'oyalarni vazifalarni ilgari surganligi bo'yicha fikrlar, mulohazalar qilindi. Deputatlikka nomzod har bir vakil eng avvalo o'zi istiqomat qiladigan aholining muammolarini, ularning istak va xohishlarini, shu hududning muammolarini o'rganishi va tahlil qilishi kerak. Aytib o'tish joiz, deputatlarning saylovoldi dasturlari ularni qaysi okrugdan nomzod sifatida taqdim etilishi bilan bog'liq ekanligi, bu mazkur joylardagi xalq talabi, ularning muammolari va o'z yechimini kutib turgan vazifalardan kelib chiqqan holda tuziladi. Bunda nomzodlarning huquqiy savodxonligi va fuqarolar hayotiga chuqur nazar tashlay olishi ham muhim ahamiyat kasb etadi. To'rtko'l tumanida betakror ovoz sohibi Otajon Xudoyshukurov tavalludining 75 yilligi munosabati bilan konferensiya tashkil etildi. Ustoz Hofiz tavalludining 75 yilligiga bag'ishlangan madaniyat, san'at va nafosat bayrami doirasida ustozga ehtirom ilmiy-amaliy konferensiyasi ham bo'lib o'tdi. 3-son bolalari musiqa va san'at maktabida tashkil etilgan uchrashuvda O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat instituti professorlari, bir guruh shoir va yozuvchilar, madaniyat xodimlari, ustoz san'atkorning zamondoshlari hamda shoirlari ishtirok etdi. Konferensiya Otajon Xudoyshukurovning hayoti va ijodiga bag'ishlangan.
boshlandi. Davra suhbati davomida hayot yo'llari ijodiy barkamollikka yetishgani, san'at olamiga qaytarizda kirib kelgani borasida fikr-mulohazalar yuritildi. To'rtko'l tumanida 2019-yilning muhim siyosiy voqeasi Qonunchilik palatasi, xalq deputatlari, viloyat, tuman, shahar kengashlariga o'tkaziladigan saylov oldi tadbirlar, uchrashuvlar o'tkazilib kelinmoqda. Saylov oldi tashviqoti saylov kampaniyasining eng muhim va mas'uliyatli bosqichlaridan biri sanaladi. Bu davrda siyosiy partiyalar va ular tomonidan deputatlikka ilgari surilgan nomzodlar saylovchilarni o'zining istiqbolda amalga oshiradigan faoliyat dasturi bilan tanishtiradi. Partiyalarning saylovda muvaffaqiyatga erishishi ko'p jihatdan o'z saylov oldi tashviqotini nechog'lik faol va samarali tashkil etishiga bog'liq. Shu maqsadda ayni kunlarda joylarda deputatlikka nomzodlarning saylovchilar bilan uchrashuvlari bo'lib o'tmoqda. 2-4 yil saylov okrugidan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi deputatligiga nomzod Inobat Jumabayevaning saylovchilar bilan uchrashuvi bo'lib o'tmoqda. Uchrashuvda dastlab deputatlikka nomzodning ishonchli vakili so'zga chiqib, nomzodning mehnat faoliyati haqida batafsil ma'lumotlar berdi. Shundan keyin O'zbekiston Ekologiya partiyasidan ko'rsatilgan nomzod so'zga chiqib, o'zining saylov oldi dasturi bilan tanishtirdi. Uchrashuv ishtirokchilari deputatlikka nomzodning va partiyaning saylov oldi dasturlari haqida ma'lumot olib, o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan murojaat qildilar. Ma'lumki, mamlakatimizda 5 ta siyosiy partiya faoliyat yuritib, ular tomonidan aholining yaxshi hayot kechirishlari uchun qator loyihalar ishlab chiqilgan bo'lib, bosqichma-bosqich hayotga tatbiq etilib kelinmoqda. Shu kunlarda joylarda partiya faollari hamda aholi o'rtasida uchrashuvlar tashkil qilinmoqda. Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga 2-4 yil saylov okrugidan ko'rsatilgan nomzodlarning saylov oldi targ'ibot ishlari davom etmoqda. Milliy tiklanish demokratik partiyasidan ko'rsatilgan nomzod Tirkashboy Boyjonov, Adolat sotsial-demokratik partiyasidan nomzod Quvondiq Aytboyev, O'zbekiston liberal-demokratik partiyasidan ko'rsatilgan nomzod Ravshanbek Mamutovlar, Guliston ibn Sino, Beruniy mahalla fuqarolar yig'inlarining saylovchilari bilan uchrashdilar. Davra suhbatida yuqorida keltirilgan har uchala partiyadan nomzodlar so'zga chiqib, o'z dasturlari bilan tanishtirib o'tdilar. To'rtko'l tumanida saylov o'tkaziladigan binolar ko'zdan kechirildi. Mavzu haqida hamkasbim lavhasida. Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi fuqaro muhofazasi boshlig'ining buyrug'iga asosan Favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan maxsus taktik o'quv mashqlari bo'lib o'tdi. Mashg'ulot O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi Jo'qorg'i Kengash xalq deputatlari mahalliy kengashlariga bo'lib o'tadigan saylov uchastkalariga olib boruvchi yo'llar hamda mahallalardagi ichki yo'llar holatini yaxshilash va ta'mirlash yuzasidan o'tkazildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligi hamda bir qator tegishli davlat idoralari bilan hamkorlikda keng yo'lga qo'yilgan bu amaliy jarayonlar uzluksiz olib borilib, tez fursatlar ichida tuman markazidan chekka hudud lardagi saylov uchastkasiga eltuvchi ta'mirtalab yo'llar ahvoli yaxshilanadi. Bugunning dolzarb masalasi hisoblangan qishloq xo'jaligi texnikalarini qisqa muddatda ta'mirlash hamda bu jarayonlarni sifatli yakunlash mavzuiga bag'ishlangan ko'rgazmali seminar o'tkazildi. Sho'roxon ovul fuqarolar yig'inidagi mashina traktorlar parkida tashkil etilgan seminarda Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi o'rinbosari Sobir Xo'jametov, To'rtko'l tuman hokimi Yangiboy Bobojonov, sektor rahbarlari hamda qishloq xo'jaligi sohasiga aloqador mutasaddi tashkilot xodimlari ishtirok etdi. Keyingi yil hosili uchun zamin yasash, texnikalarni ta'mirlash ishlarini sifatli darajada hamjihatlikda bajarish bo'yicha har bir xo'jalik fermeriga hamda hudud raislariga bir qator topshiriqlar belgilandi. Tadbir yakunida mas'uliyatli o'ziga yuklatilgan vazifani jadal sur'atlarda a'lo darajada bajargan texnik xodimlar rag'batlantirildi. To'rtko'l tumanida yong'in xavfsizligi boshqarmasi va uning tuman bo'limi mutaxassislari yong'in xavfsizligi bo'yicha joylarda tushuntirish ishlari olib bormoqda. Korxonalar, tashkilotlar, muassasalar xodimlari ko'p qavatli va yakka tartibda uylarda yashovchi aholi bilan suhbatlar o'tkazmoqdalar.
Jamiyat hayotidagi muhim siyosiy jarayon Oliy Majlis Qonunchilik palatasi, Jo'qorg'i kengash hamda mahalliy kengashlarga bo'lib o'tadigan saylovlarga yuqori saviyada tayyorgarlik ko'rilmoqda. Saylov o'tkaziladigan hududlarning, binolarning yong'inga qarshi holatini ham o'rganish ayni kunda soha xodimlarining kun tartibidan o'rin olgan asosiy vazifalardan biridir. Ayni shu maqsadda To'rtko'l tuman yong'in xavfsizligi bo'limi, tuman tibbiyot birlashmasi, gaz hamda elektr ta'minoti korxonalari bilan hamkorlikda o'quv yig'in mashg'ulotlari o'tkazilmoqda. Saylov uchastkalarining birlamchi o't o'chirish moslamalari bilan ta'minlanganligi, yong'indan xabar beruvchi qurilmalarning sozligi, evakuatsiya yo'laklarining ochiqligi mutaxassislar tomonidan to'liq o'rganildi. Bundan tashqari, shu vaqtning o'zida is gazdan zaharlanishning oldini olish borasida aholi turar joylarda targ'ibot ishlari ham olib borildi. Favqulodda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan vaziyatlarning oldini olish, saylov jarayonini betalofat o'tkazish maqsadida tizimli yo'lga qo'yilgan targ'ibot tashviqot ishlari davom etmoqda. To'rtko'l tumanidagi umumta'lim maktablarida o'quvchilar qalbida qonunlarimizga hurmat hissini shakllantirishga qaratilgan tadbirlar va ochiq darslar o'tkazildi. Xalqaro huquqning umum e'tirof etilgan normalariga asoslangan O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi qabul qilingan kuni munosabati bilan To'rtko'l tumanidagi 18-chi sonli maktabda ham Konstitutsiyamiz baxtimiz poydevori mavzusida tadbir bo'lib o'tdi. Davlatimiz madhiyasi bilan boshlangan kechani tarix va huquq fani o'qituvchisi G'ulomjon Yusupov tashkillashtirdi. Mana bugun biz 18-son ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabida Konstitutsiyamiz baxtimiz poydevori deb nomlangan tadbirimizni o'tkazdik. Mana bu tadbirni o'tkazishdan maqsad yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash va mamlakatimizdagi olib borilayotgan islohotlarni keng jamoatchilikka yetkazish, shuningdek yoshlar o'rtasida huquqiy madaniyatni yuksaltirish va xalqimiz ongiga mana shu konstitutsiyamiz bizning asosiy qonunimiz, bosh qomusimiz ekanligini va yoshlarning orasida mana shu konstitutsiyamizga va qonunlarimizga bo'lgan hurmat ruhini, chuqur ehtirom ruhini singdirishdan iboratdir. Yuzlab o'quvchilar ta'lim tarbiya olib kelayotgan maskanda sana yuzasidan o'tkazilgan dastur davomida qatnashchilar inson shani, qadr qimmati, dini, jinsi, kelib chiqishi, ijtimoiy ahvolidan qat'iy nazar teng huquqli ekanligining asosini tashkil qilgan bosh qomusimiz mezoni hamda undagi ayrim bob va moddalarga to'xtalib o'tishdi. Bayram dasturi yakunida faol qatnashgan bir guruh o'quvchilar maktab ma'muriyati tomonidan faxriy yorliqlar bilan taqdirlandilar. Mamlakatimizda bugungi kunda o'qituvchilar malakalarini oshirish hamda ta'lim sifatini nazorat qilishni kuchaytirish maqsadida bir qator ishlar amalga oshirilib kelinayotgani o'zining ijobiy natijalarini ko'rsatmoqda. Yoshlarda kasb-hunar tanlash bilan bog'liq psixologik jarayonlarning sodir bo'lishida maktab psixologlarining amaliy mashg'ulotlari, tavsiya va maslahatlari kerak bo'ladi. Mavzuga oid umumiy o'rta ta'lim maktablarida o'quvchilarni kasb-hunarga yo'naltirish va psixologik pedagogik xizmat samaradorligini oshirish muammolari va yechimlari mavzusidagi tadbir Urganch shahridagi 15-sonli umumta'lim maktabida bo'lib o'tdi. Mazkur seminar-treningda kun tartibiga ikkita masala qo'yilgan bo'lib, unda qatnashchilar o'tkazilayotgan seminar-treningning mohiyati, dolzarbligi haqida qisqa ma'lumotlar bilan tanishtirildi. Ikkinchi masala yuzasidan 15-son maktab amaliyotchi psixologi so'zga chiqib, o'quvchilarning kasb tanlashlarida ota-onalarning roli, ularning psixologik bilim, ko'nikma va malakalarini oshirish yuzasidan tayyorlangan prezentatsiyalar namoyish qilindi. Trening yakunida muammoli vaziyatlar bayon qilingan kartochkalar asosida psixologlar o'z fikr mulohazalari bilan bahs-munozara olib bordilar. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi dunyoda hech kimdan kam emasligimizni, tenglar ichra tengligimizni, kelajagi buyuk davlat qurishga bel bog'lagan bag'ri keng, ko'p millatli O'zbekiston fuqarolarining huquq va erkinliklarini kafolatlovchi hujjat sifatida bizning yo'limizni charog'on etuvchi yulduzdir. Davlat va jamiyat rivojlanishining muhim yo'nalishlarini va ularning tuzilishlarini belgilab beradigan, tartibga keltiradigan oliy yuridik hujjat bu konstitutsiyadir. Konstitutsiya kuniga bag'ishlab o'tkazib kelinayotgan bu bayram barcha shahar va tuman maktablarida keng nishonlanib kelinayotgani o'quvchilarning o'z shaxsiy huquqlarini bilishiga zamin yaratadi. Shuningdek, bu bayram Urganch shahrida joylashgan 30-son umumiy o'rta ta'lim maktabining 2B sinf o'quvchilari tomonidan ham keng nishonlandi.
Альфия Розимова рахбарлик кылып келеоткен 2-чи Б сынып окуучулары Конституция күнүгө багышлап турлу хил шер ва кошуклар күйлөштү. Если же все телами и со всем меду игры, то позвать врач на помощь тоже правдитворы. Окуучуларнын ракслары эсе тадбирге йыгылган мехмонлардын көңлүн бирдей көтөрдү. Yosh avlodga zamonaviy bilim berish, kasb-hunar o'rgatish, iqtidori, qobiliyat va intellektual salohiyatini o'stirishda bu kabi tadbirlarning o'rni kattadir. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganining 27 yilligi munosabati bilan Urganch shahrida joylashgan rus tiliga ixtisoslashtirilgan 30 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida 4-D sinf o'quvchilari tomonidan bayram tadbiri o'tkazildi. Maktab zali bayramga mos qilib bezatilgan. Ko'chkarov va Yulduz rahbarlik qilib kelayotgan 4-B sinf o'quvchilari O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi haqida ko'pgina ma'lumotlar keltirib o'tdilar. Bosh komusimizning bob va moddalarini ham to'liq yod olgan bu sinf o'quvchilari bundan tashqari o'zlarining she'r, sahna ko'rinishlari va kuyga hamohang tarzda ijro qilingan raqslari ham tadbirga yig'ilgan tomoshabinlarda katta taassurot qoldirdi. Mavzuga doir tadbirlar yurtimizdagi barcha umumta'lim maktablarida ham keng nishonlanib kelinmoqda. Shu haqda hamkasbim lavhasida. Milliy davlat ramzimiz bo'lgan konstitutsiyamiz qabul qilinganligiga 27 yil to'lishi munosabati bilan Urganch shahridagi 15-chi sonli umumta'lim maktabda ham Konstitutsiya baxtimiz poydevori mavzusida tadbir o'tkazildi. Maktabning boshlang'ich sinf o'qituvchisi Razaliya Udalsova tomonidan tashkillashtirilgan tadbir davomida 4-D sinf o'quvchilari faol ishtirok etib, ona vatanni, qomusimizni madh etuvchi she'rlar aytishdi. O'g'il-qizlar tomonidan O'zbekistonim qo'shig'i jonli tarzda xor bo'lib ijro qilinishini yig'ilgan olqishlar bilan qarshi oldilar. Yosh avlod vakillarida vatanparvarlik ruhini shakllantirishda bu kabi tadbirlarning o'rni katta. Konstitutsiya qomusiy hujjat sifatida davlatning asosiy qonuni hisoblanadi. U davlat tuzilishi, uning boshqaruv shakli, davlat organlarini tuzish tartibi, ularning vakolatlari, shaxsning huquqi, erkinligi va burchlarini belgilab beradi. To'rtko'l tumanidagi 13-chi son umumta'lim maktabida O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilingan kun munosabati bilan baxt qomusimiz mavzusida tadbiri bo'lib o'tdi. Boshlang'ich ta'lim o'qituvchisi Dinoza Matyusubova tashabbusi orqali tashkil etilgan tadbirni maktab direktori Rajabboy Bayriyev ochib berdi. Dastur davomida o'quvchilar tomonidan O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi va qonunlariga sharh, ona vatan madhini kuylovchi she'rlar, qo'shiqlar ijro etildi. Bulardan tashqari fuqarolarning huquq erkinliklari hamda burchlari aks etgan sahna ko'rinishi ham taqdim etildi. Mana bugun 4-kul tumani 13-chi son umumiy o'rta ta'lim maktabida shunday baxtimiz qomusi nomli 4-chi asrlik o'quvchilar ijrosida tadbir bo'lib o'tdi. Maqsadimiz shu yoshlarimizni hozirdanoq vatanimizga munosib farzand qilib tarbiyalab borish. Tadbir yakunida faol ishtirok etgan o'g'il-qizlarga maktab ma'muriyati tomonidan faxriy yorliqlar topshirildi. Urganch shahridagi 12-chi sonli umumta'lim maktabida O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganligining 27 yilligi munosabati bilan tadbir va ochiq darslar tashkil qilindi. Muhabbat Xudoybergan va rahbarlik qilib kelayotgan 9-B sinfda Konstitutsiya xalq manfaatlarining asosiy kafolatidir mavzusida ochiq dars o'tkazilib, unda o'quvchilar tomonidan bizning konstitutsiya she'ri va konstitutsiyada keltirilgan moddalardan parchalar yod o'qildi. Malakali pedagog dars davomida turli metodik qo'llanmalardan foydalangan holda yetim bola haqqini yeganlar nomli videorolikni o'quvchilarga namoyish qilib, ularning fikrlari bilan o'rtoqlashdi.
Chet elda mehnat qilayotgan fuqarolar haqida sahna ko'rinishlarini o'g'il-qizlar mahorat bilan ijro qildilar. Yuring, yurtga ketamiz. Ona yurt tuprog'ini to'tiyorlar etamiz. Shu kunning o'zida maktabning Zulxumor Ortiq va rahbarligidagi 8A sinfida ham Qomusim Fahrim mening nomli ochiq dars bo'lib o'tdi. Dars davomida o'g'il-qizlar Vatan, O'zbekiston kabi she'rlarni va konstitutsion huquqlar o'rin olgan sahna ko'rinishlarini namoyish qildilar. Bundan tashqari ta'lim maskanining boshlang'ich sinf o'qituvchisi Umida Abdullayeva tomonidan 2-B sinf o'quvchilari ishtirokida kecha tashkillashtirilib, unda o'g'il-qizlar konstitutsiyada belgilangan moddalardan parchalar, she'rlar aytib, raqsga tushdilar. Maktablarda o'tkazilib kelinayotgan ochiq darslar, ta'lim muassasalaridagi o'quv-tarbiya jarayonining zamonaviy talablar darajasida bo'lishini ta'minlash, o'qituvchilarning pedagogik mahoratini oshirish, ularning ijodiy izlanishlari va mehnatlarini ro'yobga chiqarish omilidir. Matematika fani aql gimnastikasi deb bejiz sarflanmagan. Hisob-kitob ilmi kundalik hayotda zarur. Shu bois yosh avlodga o'rgatilgan bilimlarni mustahkamlash maqsadida Urgan shahridagi 12-sinf umumta'lim maktabida ochiq dars tashkil qilindi. Boshlang'ich sinflar oyligi doirasida 2-A sinf o'quvchilari faol ishtirok qilgan noodatiy dars malakali o'qituvchi Bibi Rajab Allanazarova tomonidan tashkillashtirilib, unda o'quvchilar noma'lum sonni topish, ko'paytirish amallarini yechish kabi bir qancha misol va masalalar da bosh qotirdilar. Ko'paytirish mavzusida dars o'tdik. Darsimizda ko'paytirish hadlari haqida tushunchaga ega bo'ldi o'quvchilarimiz. Ko'paytirishni qo'shish bilan bog'liq ekanligi haqida ham tushunchaga ega bo'ldilar. Bu mavzuga doir misol masalalar yechdik. Bundan tashqari noma'lum sonni topish haqida ham tushunchalarni mustahkamlab o'tdik. Shu bilan birgalikda geometrik jismlar haqida ham tushunchalarni kengaytirish maqsadida o'quvchilar bilan geometrik jismlardan narsalar yasadik. Bu orqali o'quvchilarning matematika fanida olgan bilimlarini hayotda ham qo'llay olishlariga umid qilamiz. Chunki matematika fani har bir sohada kerakli bo'lgan fan hisoblanadi. Turli geometrik jismlar orqali o'g'il-qizlarning bilimini sinagan pedagog ular bilan amaliy o'yinlarni ham o'tkazdi. Mamlakatimizda yosh avlodni ma'naviy barkamol inson etib tarbiyalash, bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishni tashkil etish, ularning san'at, sport, axborot texnologiyalari, kitob o'qishga qiziqishini oshirish bo'yicha davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan 5 muhim tashabbus ijrosini ta'minlash yuzasidan yurtimizdagi barcha umumta'lim maktablarida tadbirlar o'tkazilib kelinmoqda. Mavzuni Xorazm viloyati misolida davom ettiramiz. Shovot tumanidagi 1-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida 5 tashabbus 5 imkoniyat shiori ostida ma'naviy ma'rifiy tadbir bo'lib o'tdi. Unda so'z olganlar mamlakatimizda yosh avlodni ma'naviy barkamol inson etib tarbiyalash, bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazishni tashkil etish, ularning san'at, sport, axborot texnologiyalari, kitob o'qishga qiziqishini oshirish bo'yicha 5 muhim tashabbus doirasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilayotganini ta'kidladilar. Dastlab 1-chi tashabbus bo'yicha madaniyat, adabiyot, san'atga qiziquvchan yoshlar o'z iqtidorlarini namoyon etishdi. Prezidentimiz ilgari surgan 5 muhim tashabbus o'sib kelayotgan yosh avlodni barkamol etib tarbiyalashga qaratilgani bilan g'oyat ahamiyatlidir. Yoshlarni bolaligidanoq sportga, san'atga, til o'rganishga va kitob o'qishga bo'lgan qiziqishlarini uyg'otish borasida olib borilayotgan bu kabi tadbirlar kelajakda o'zining ijobiy samarasini beradi. Inson ma'naviyatining shakllanishida kitoblarning o'rni benihoya katta. Urganch tumanidagi 36-sonli umumta'lim maktabida ko'kda oftob, yerda kitob shiori ostida tadbir bo'lib o'tdi. Qo'llar ko'ksimizda deymiz assalom. Maktab direktori Umida Ishmetova rahbarligida o'tkazilgan Kitob mening do'stimsan deb nomlangan kechani pedagog Muyassar Rahimova tashkillashtirib, unda 4-B sinf o'quvchilari faol ishtirok etdilar. Badiiy kechani tashkil qilishda ta'lim dargohining izlanuvchan o'qituvchilari Nodira Atayeva, Nazokat Qo'shchanova, Yulduz Matchonovalar ham jonbozlik ko'rsatib, tadbir davomida bebaho xazina hisoblangan kitoblar haqida she'rlar, kitoblarning yaratilish tarixi haqida ham ma'lumotlar o'quvchilar tomonidan keltirib o'tildi. Bu kabi tadbirlarning o'tkazilishi yosh avlod vakillarida kitobxonlikka bo'lgan hurmat va qiziqishning oshishida muhim omil bo'lib xizmat qiladi. Yoshlar ta'lim tarbiyasi uchun qo'shimcha sharoitlar yaratish, xotin-qizlar bandligini oshirishga qaratilgan kompleks chora-tadbirlarni o'z ichiga olgan 5 muhim tashabbus bilan o'quvchilarni yaqindan tanishtirish maqsadida Yangiariq tumanidagi 22-sonli umumta'lim maktabida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda.
Maktab rahbari Normat Matmurodov boshchiligida 5 tashabbusning har bir yo'nalishi bo'yicha fanlardan tashqari to'garaklar faoliyati yo'lga qo'yilganligi o'g'il-qizlarning hunar o'rganishga bo'lgan ishtiyoqlarini yanada oshirmoqda. Inson salomatligi uchun mas'ul kasb egalari fuqarolarning hayoti mazmunli va bardavom bo'lishi uchun jon kuydiradigan tibbiyot xodimlarining yurtimiz taraqqiyoti, barqarorligi va kelajagi uchun xizmatlari tengsiz. Har bitta oila tinch va farovon hayot kechirishida oila a'zolari va yaqinlarining sog'lig'i muhim ahamiyat kasb etadi. Aholining salomatligiga e'tibor qaratish, ularning tibbiy xizmatga bo'lgan talablarini qanoatlantirish maqsadida To'rtko'l tumanidagi 1821 nafar aholi istiqomat qiluvchi Paxtaobod ovul fuqarolar yig'inida 42-chi qishloq oilaviy poliklinikasi filiali tez tibbiy yordam shoxobchasi ishga tushirildi. Endi bugun bizning yilimiz Paxtaobod ovul fuqarolar yig'ini Büyülün harabında Abad Mahalle yılında düştü. Yine şu hükümetimiz tarafından da köp işler işlendi. Yollarımız tamirlendi. Su, içimlik suğumuz geldi. Hem mesela hükümet rakbarlarına rahmetine bugün bugün yine şu bal nisamızı tamirlendi. Yine bugün şunu aç, arabasında dursun. O ilimize katı köp yardım oldu. Bizim ilimiz Törkül Tümen'inden 80 kilometre etrafında uzaklıkta yurt başımız şunun yalı yardım verdi dur rahmet şu iyiliğimize. Bizim hemmemiz bundan minnettar, inakaylar. Şunun için biz de halkımız olup ağzı bir sıktı. Yine Ötkün bayramlarım kutlu melek olsun. Yine 22'sinde bayramımız var sayılı. Şu halkımızla ağzı bir sıktı. Bu bayramım yakışı ötküzemez. Nesip olsak namzatları özümüzün halkın namzatlarımıza uvaz veremez. Ama tadil bayramların bir düşünlü yıl olup, ilimize, halkımıza bir yakışı yıl olsun o daim. İlimizin aklı bir çırını versin. Yurt başımız, devlet rakbarları hepsine sağ olsun. Ayrıca rahmet. Ama ilimiz abat olsun. Qishloq oilaviy poliklinikasi filialining ochilishida tuman rasmiylari va tegishli tashkilot vakillari hamda ovul fuqarolari qatnashdilar. 1994 yilda foydalanishga topshirilgandan buyon hech qanday ta'mirlash ishlari amalga oshirilmay qolgan qishloq oilaviy poliklinikasi qisqa muddat, ya'ni 2 oy davomida real montaj mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan 245 million so'mlik kapital ta'mirlash ishlari olib borilganligi sababli bugun ko'rkam tusga kelgan. Binoda aholi salomatligini tiklash uchun imkoniyatlar yaratilgan. 2 nafar oliy toifali shifokorlar va 7 nafar hamshiralar faoliyat yuritayotgan mazkur binoda umumiy amaliy shifokor xonasi, tez tibbiy yordam shoxobchasi, emlash xonasi va kunduzgi shifoxona xonalari mavjud. Konstitutsiyamizda xalqimizni, ayniqsa yoshlarni milliy ma'naviy qadriyatlarimizga hurmat ruhida tarbiyalash, ularni boy madaniy va ma'naviy merosimizni asrab-avaylashga o'rgatish bilan bog'liq masalalar ham o'z ifodasini topgan. Barcha ta'lim maskanlarida bo'lgani kabi Yangi bozor tumanida joylashgan 3-sonli umumta'lim maktabida ham bosh qomusimiz qabul qilinganligining 27 yilligiga bag'ishlab tadbir kechasi o'tkazildi. Boshlang'ich sinf 1-toifali o'qituvchisi Munira Erkayeva tomonidan tashkillashtirilgan tadbir davomida 3-B sinf o'quvchilari faol ishtirok etib, konstitutsiyamizda keltirilgan moddalarga va davlat ramzlariga sharh berdilar. Shuningdek, direktor o'rinbosari Muhabbat Davletova so'zga chiqib, barchani bayram bilan qutladi. Vatanni, tinchlik ulug'lovchi she'r qo'shiqlar bilan badiiy boyitilgan tadbir yig'ilganlarda katta taassurot qoldirdi. Davlatimiz mustaqillikka erishgandan keyin tarixan qisqa davr ichida inson, uning manfaatlari, huquq va erkinliklari oliy qadriyat hisoblangan fuqarolik jamiyatini barpo etish borasida ulkan ishlar amalga oshirildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston Respublikasi sud tizimi tuzilmasini tubdan takomillashtirish va faoliyati samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga asosan 2017 yil 1 iyundan o'z faoliyatini boshlagan ma'muriy sudlar odil sudlovni amalga oshirish, fuqarolarning qonun bilan qo'riqlanadigan manfaatlarini himoya qilish, ijtimoiy adolat va qonun ustuvorligini ta'minlash borasida samarali faoliyat yuritmoqda. Tuman xotin-qizlar qo'mitasi va ma'muriy sud bilan hamkorlikda o'tgan davr mobaynida Tuman xotin-qizlar qo'mitasi va ma'muriy sud bilan hamkorlikda oilalar tinchligini mustahkamlash, xotin-qizlarning huquq manfaatlarini himoyalash, notinch oilalarda sog'lom ma'naviy muhitni barqarorlashtirish, huquqbuzarlikka moyilligi bor bo'lgan ayollarni sog'lom turmush tarziga qaytarish maqsadida bir qator ishlar amalga oshirildi.
O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi va O'zbekiston yoshlar ittifoqi o'rtasida yoshlar masalalari sohasida o'zaro hamkorlik to'g'risidagi memorandum imzolangan. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning 2017 yil 7 fevraldagi 49-47 sonli farmon asosida harakatlar strategiyasi ishlab chiqilgan. Unga muvofiq 5 ta ustuvor yo'nalish ko'zda tutilgan. Ulardan ikkinchi ustuvor yo'nalishi yana sud huquq tizimini yanada isloh qilish va liberallashtirish bo'yicha keng qamrovli ishlar olib borildi. Shu bo'yicha 2017 yil 1 iyunda ma'muriy sud tizimini yanada isloh qilish bo'yicha ishlar ishlab chiqildi. Joriy yilning 11 oyi davomida To'rtko'l tuman ma'muriy sud ishlarining 46% sayyor sud majlislarida ko'rilgan. Shu va boshqa ma'lumotlar bilan fuqarolarni yaqindan tanishtirish maqsadida To'rtko'l tumani ma'muriy sudi tomonidan yig'ilish o'tkazildi. Unda sud raisi, tuman hokimligi vakillari, korxona va tashkilot rahbarlari, mahalla faollari ishtirok etdi. Ma'muriy ishlari bo'yicha To'rtko'l tuman sud raisi Bekbaloda Sumbetov so'zga chiqib, sud faoliyati bilan yaqindan tanishtirdi. Qay holatlarda ma'muriy sudga murojaat qilish borasida atroflicha tushuntirib o'tdi. Yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish va ularni sportga oshno qilish maqsadida To'rtko'l tumanida sport musobaqasi tashkil qilindi. Davlatimiz rahbarining yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish hamda ularning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish bo'yicha 5 muhim tashabbusi va O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganligining 27 yilligi munosabati bilan To'rtko'l tumani bolalar o'smirlar sport maktabi ochiq chempionati o'tkazildi. 6-14 dekabr kunlari sportning badiiy gimnastika, yunon-rum kurashi, badminton, shaxmat, kurash, taekvondo, VTF, yengil atletika musobaqalari o'tkazilishi rejalashtirilgan. Musobaqaning ikkinchi kunida sportning taekvondo VTF turi bo'yicha yoshlar o'zaro bellashdi. Unda Xorazm viloyatining Urganch, Gurland, Bog'ot tumanlari hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l, Ellikqal'a, Amudaryo tumanlaridan 100 nafarga yaqin yosh sportchilar ishtirok etdi. Mana bugun To'rtko'l tumanida taekvondo VTF sport turi bo'yicha musobaqa o'tkazilyapti. Men Xorazm viloyatining Gurland tumanidan tashrif buyurdim. Trenerim Bekmanova Nargiza. Barcha sportchilarga omad tilayman. Shu o'rinda menga murabbiylik qilgan ustozimga ham o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Murosasiz kechgan bahslarda umumjamoa hisobida Urganchlik yoshlar 3-chi o'rin, Bog'ot tumani sportchilari 2-chi o'rin va 1-chi o'rin To'rtko'l tumani yoshlariga nasib etdi. Yakunda g'oliblar tashkilotchilarning diplom hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Bu haftanoma dasturidan o'rin olgan so'nggi lavha edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Yana efir orqali uchrashguncha omon bo'ling.